Bir singlimiz mening yonimga kelib, "Men sizni elektron pochtangizni olsam bo'ladimi?" dedi. "Bizda bir xat bor va u xatni sizga yubormoqchimiz" dedi. Xat keldi va men uni ochib o'qidim. O'qib chiqib, o'z nafsimdan shunday nafratlanib ketdimki, hatto u yerdagi so'zlardan qattiq xijolatda qoldim. Boshimni quyiga, Alloh subhanahu va taologa shunday singillarimiz borligiga sajda qildim va shukr aytdim. Ular ikki yosh singillarimizki, Alloh taoloning dini uchun hamma narsaga tayyor bo'lgan, Alloh va Rasuli muhabbatida tarbiya topib ulg'aygan singillarimizdir. Ushbu maktubda ular menga hurmatli shayx, bizning muammoimiz qiz bolaligimizdadir. Lekin biz boshqa qizlarga o'xshagan emasmiz. Bizning g'amimiz boshqa qizlarning g'amidan o'zgacha farq qiladi. Bizning g'amimiz Alloh taoloning kalimasi La ilaha illallohni qilishlar soyasi ostida oliy qilishdir. Bizlar uchun o'lim bu hayotdir, hayot esa jihoddir. Va bizning eng katta maqsadimiz Alloh yo'lidagi shahidlikdir. Biz qanday qilib xotirjam uyimizda o'tirishimiz mumkin? Qachonki musulmon bolalarini o'ldirishayotganini ko'rib tursak, ularning onalari tajovuz qilingan, otalari qamoqlarga tashlanib, qiynoqlarga solingan. Biz uyimizda bugungi kundagi ba'zi erkaklarga o'xshab, qo'limizni qovushtirib tomoshabin bo'lib o'tira olmaymiz. Agar sizlar hali ham uylaringizda xotirjam uxlay olsangiz, unda bizda bu xotirjamlik yo'qdir. Biz to'plar, o'xshoqlar ovozi ostida uxlaymiz. Biz sizlar orangizda bo'lsak ham, sizlar bilan birga yashamayapmiz. Bu xatimizdan maqsad sizlarni ummatga ta'ziya bildirishingizni xohlayotganimiz emasdir. Sizlardan maqtov yoki tabrik eshitishni ham xohlamaymiz. Chunki har birimiz o'zimizni yaxshi bilamiz. Sizlarga yozishimizdan maqsad ham bizni jihodga olib boruvchi yo'lni bilmoq ekanligimizdadir. Bizning eng katta maqsadimiz bu Alloh yo'lida jonimizni qurbon qilishdir. Bizga sizlar ayol kishisizlar-ku demanglar. Buni biz yaxshi bilamiz. Lekin bizning yuraklarimiz g'ayratga to'la bo'lgan erkaklarning yuragidir. Chunki haqiqiy erkaklar zillatni, xorlikni va sharmandalikni qabul qilmaydilar. Va bizga aytmangizki, sizlarning jihodingiz bu haj va umra deb. Biz undan-da katta ajrga intilyapmiz. Biz Alloh taoloning yo'lida jonimizni bermoqchimiz. Chunki biz butun olamlar Robbisi uchun aziz jonimizni qurbon qilishdan boshqa arzigulik narsa bera olmaymiz. Jonimiz uning qo'lida bo'lgan zotga qasamki, biz Firdavs bog'lariga kirishni xohlaymiz. Biz Ulug' Rahmon huzurida shahidlarning darajasi qanday ekanligini bilamiz. Biz ular bilan birga bo'lishga intilyapmiz. Bu maktubni singillarimiz o'z imzolari bilan muhrlashibdi. Ularning ismlari Umma Abdulloh va Umma Abdurahmonlardir. Bu o'sha maktubning bir qismiki, u mening o'zimga tashqaridan nazar solishga, o'zimdan hisobot talab qilishga majbur qildi.